Selamünaleyküm aziz vatandaşlar. 20 fevral 2023 yil mana Qo'yliqdan Vodiy Petagidan naprayalinam yo'lga chiqdi. Aziz vatandaşlar, mana avtobusimiz to'ldi. Mana ukamiz hammalari ketyaptilar. Aziz vatandaşlar, yoqdimi shu avtobus sizlarga? Sharoitlari yaxshi ekanmi? Yoqdimi shu sizlarga? Xudo xolasi yetib borgandan keyin hammalaring kommentariyamizga o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Toshkent Moskva avtobus Ruslan yozsanglar YouTube kanalim chiqib keladi. Shu kanalga bemalol fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Hammalaringga oq yo'l, yaxshi yeta olinglar. Borgandan keyin kommentariyaga yozish, like, podpiska bosib eslaringdan chiqmasin. Sog' omon boringlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana 20 fevral 2023 yil Toshkentdan Primoy Moskvaga mana napravlinamiz yo'lga chiqdi aziz vatandoshlar. Ma'lumotlar uchun mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanib qolishlaringiz mumkin. Ma'lumotni Primoy Toshkentdan Moskvaga aka-ukalar adashmaylar. Toshkent Moskva Primoy. Aziz vatandoshlar. Ekrandagi nomerga bemalol bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Toshkent Moskva. Uz Avtotrans Lays degan avtobuslarimiz akalar. İkinci reysimiz bana hozir qo'yildi. Bu ham xudo xolasa chiqib ketadi bugun o'ziga. Birinchi reysimiz mana yo'lga chiqdi aziz vatandoshlar. Ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Toshkent Moskva, Moskva Toshkent. Adashmaylar, Primoy aziz vatandoshlar, Primoy. Yeah.